Ya assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, bizni kanalimiz obunachilari, Cho'lbors kompaniyasining obunachilari. Sizlarning xizmatlaringga пожарный щит larimiz, mana ko'rishlaring mumkin, пожарный щит larimiz tayyor bo'ldi. Bularimiz sotuvga. Заказ bo'lsa, заказ ham olaveramiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib beramiz, chiqarib ham beramiz bularni. Bularimizni narxi dona 800 mingdan, ikkita paqiri bilan. Ikkita paqiri bilan 800 mingdan. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol, xudo xohlasa, yasab, tayyorlab, nechta bo'lsa, bir 100 ta bo'lsa, 100 ta tayyorlab beramiz. Qizig'i yo'q. Оптом da 800 mingdan donasi. Ko'rishlaringiz mumkin, 8 ta tayyorlab qo'yganmiz, mana ikkita paqiri bilan bularimiz. Ikkita paqiri bilan tayyorlab beramiz. Agar kimga полный komplekt holatda огнетушитель, лом, kuraklar bilan komplekt holatda tayyor bo'ladigan bo'lsa, ularni ham qo'shib tayyorlab beramiz. Ularning narxini kelishamiz. Ularning narxini kelishamiz. Lekin shu holatda bo'ladigan bo'lsa, narxi 800 ming so'm. Доставка si pullik. Xo'p, keyin mana bunaqa samovarlarimiz bor, pechaga qo'yiladigan. Bularimiz 60 litrli. 1,5 стенка li, qoliliqda, 4 burchak. Tepadan suv kiradigan joyi va mana bu yerdan ham suv quyadigan joyi. Agar bu yer to'lib ketsa, mana bu yerdan suv chiqaraveradi. Signal beradi, suv to'ldi degan. Mana bu yerda krani bor mana. Suv oladigan joyi, issiq suvni oladigan joyi. Bularimizni narxi 1,5 million so'mdan. 1,5 стенка lik, 4 burchakda bular, dumaloq emas. Yasar ichini murakkabroqligi uchun shu narx qimmatroq. Viloyatlarga ham bemalol chiqarib beramiz. Bular доставка si pullik. Va mana bunimiz 100 litrli 1,5 million so'm. Buni стена si 1,2lik, 1,2 стенка lik. O'chog'i bilan komplekt, hamma yoq krani bilan tayyor bo'ladi. Mana bizni brendimiz Cho'l bo'risi, nomerlarimiz mana bu yerda, mana ko'rishlaring mumkin nomerlarimizni ham. Va ikkilik обратка li samovarimiz. Hozir trendga chiqib turgan samovarlarimiz ikkilik. Ko'rishlaring mumkin. Mana qalinligi ham juda zo'r. Toza ikkilik. Toza ikkilik. Bunimizni narxi 3 million so'm, доставка si ichida bo'lamiz. Полный komplekt holatda kranlarga tayyor bo'ladi. Mana bular yopilgan, suv chiqariladigan joyi ishlatib bo'lgandan keyin. Заглушка larni qo'yib qo'yganmiz. Mana bu suv quyadigan joyi. Suv quyadigan joyi. 15 minutda qaynatib o'tkazdirishni boshlaydi. Bunimizni narxini eslatib o'tamiz. Bunimiz 3 million so'm, доставка si ichida O'zbekiston bo'ylab ikkilik. Bunimiz 1 million 500 ming so'm. Buni доставка si pullik. Bu narxni kelishamiz, endi ozmoz o'tib beramiz. Lekin buni narxini o'tib bera olmaymiz. Bo'lish shu boshqalardan bemalol so'rab surishtirib ko'raverlar, boshqa sotib turganlardan ham ikkilik bunaqa narxda yo'q, 3 million so'm narxida. Mana bularni ham ko'rib turibsizlar mana. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Agar bizni oldimizga keladigan bo'lsalar, manzilimiz Farg'ona viloyati Bo'yda tumani Cho'l qishlog'idan bo'ldi. Barchalaringga rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.